etwas. Noch etwas. Alles ist falsch. Dort muss das Geschütz sein. Hammasi noto'g'ri. To'plar ana u joyda turish kerak. Aynan! Vahin mine kanuni! To'plarni chertyojda ko'rsatilgan pozitsiyaga qo'yib chiqing. Weitermachen. Weitermachen. Bald fertig, Herr General. Hademe tayyor bo'ladi, janob general. Bitte? Nach ihnen. Bitte? Nicht nötig, danke. Teşekkür, keregi yok. Nein, nein, Herr Robert, das ist der viel zu schablon. Hammasi behuda. Das geht nicht. Bumedi. Ich verstehe nicht ganz. Düşünmedim. Sie haben etwas dagegen? Etiraz bildirmoqchimiz. Bitte. Merhamet. Herr General. Janob General. Meni kasbim mudofa. Bu sohadagi bilim va tajribalarim qo'mondonlikni hech qachon shubhaga solgan emas. Tajriba? Tajriba orttirilib, malaka oshirilmas ekan, uch pulga qimmat degan gap, janob polkovnik. Lekin hozirgi joriy etilgan holat u allaqachon ruslarga ma'lum. Hozir dushmanni chalg'itib qo'ymoq lozim. So'ngra uning xatosidan foydalanib zarba bermoq kerak. Schaffen Sie den Schein des alten Befestigungsschemas. Avvalgi mudofa chegaralari sxemasining ko'rinishini barpo eting. Aslida esa tuzoqlar quring. Masalan, mana bunday. O'rtoq jangchilar. Biz bugun O'zbekiston Respublikasi mehnatkashlarining mablag'lariga qurilgan qimmatli sovg'ani, tanklarni qabul qilyapmiz. Afsonaviy Antey ona tuproqqa bag'rini berib kuch to'plagani kabi bizning frontimiz ham o'zining front orqasi bilan qudratlidir. Front orqasidagi million-million mehnatkashlarimiz urushning barcha qiyinchiliklariga bardosh berib. Nazira. Mana qizim. Yonidan indamay o'tib ketaverish ekanda qizim. Kir, kiraver. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Omonmisan qizim?
Rahmet. Gel or. Gel or. Azraq otin yoray. Ondan keyin samovar qo'yib yuboraman. Rahmat, ovora bo'lmay. Vaqtim yo'q, shoshib turibman. Ha, muncha shoshilmasang, qizim. Haligi tank kolonnasiga mablag' to'playapmiz. Nimalar berishyapti? Nazira. Ma, ol. Kelinimga atab qo'yuvdim. Маша. Маша. Маш, не нагрелся? Keldingizmi? Kechirasiz. Yuring tezroq. Kech qolmaylik tag'in. Bilasizmi? 6-chi tramvayni bir soat kutsa bo'ladi. To'xtam dedi. Tezroq, tezroq. Men bu yerdaman. O'tqizlaring. Bo'lsang, sen tezroq kela qolsang ke. Kuta olmayapman. O'tqizlaring. Kela qol, kel. Qasam yod qilamizki, ushbu tanklarimizning jangovar yo'li mislsiz shon shohrat g'alaba yo'li bo'ladi. Ona tuprog'imizga vahshiylarcha bostirib kirgan fashist bosqinchilarini yer bilan yakson qilamiz deb qasam yod qilamiz. Qasam yod qilamiz. Razadis. Mashina qabul qilinsin. Volna. Razadis. Oyjon. Farhod. Bolam. Oyjon. Yurgirsin. Qo'zim. Oyjon. Ja. Ja, ja, ja. Alles. Weder konnte unsere Aufklärung keine. Bizning razvedkamiz yana aniq ma'lumotlar qo'lga kiritolmadi. Die Taktik der Russen auf unserem Front. Russlarning uchastkamizdagi taktikasi mutlaqo jumboq bo'lib qoldi. Ularning hujumi bahaybat mahluqlarning dahshatli hududini eslatyapti.
Das Hauptquartier verlangt. Bırak İmperiye Stabı talep kılmakta. Gegen Offensive. Gegen Offensive. Karşı hücumge otuşunu mu? Das ist Blöf. Lekin bu laf. Ham hayal. Karşı hücumge otuş için bizde küçü yok. Naya, Stab. Stab öz yolige. Aber hinter unserem Rücken liegt. Ama bunda karasen Germani kurun yaptı. Was schlagen Sie vor? Nima maslahat berasiz, Siegfried? Man muss die Russen jetzt unbedingt. Ruslarni darhol to'xtatmoq kerak. Der linke Flügel der ersten Verteidigungslinie. Birinchi mudofaa liniyasining chap qanoti yorib o'tildi. Tankga qarshi mudofaamiz yakson bo'ldi. G'alati nomli allaqanday tanklar paydo bo'ldi. Asiatin Panzerwagen. Bu bronya etilgan qandaydir mo'jizaga o'xshaydi. General. General. Dov yurak xastimizning yuragiga g'ulg'ula solgan ana shu bahaybat mahluqlarning zoti bilan shug'ullaning. Janobi general, yangi chegaradagi ishlar qalay ketyapti? Hammasini qayta ishlab chiqishga buyruq berdim. Panzer muss unbedingt aufgehalten werden. Bis zur Fertigstellung. General, yangi chegaradagi ishlar nihoyasiga yetmaguncha qanday bo'lmasin, ana shu tanklarning siljishini to'xtatmoq darkor. Bu vazifani sizga yuklayman. Ruhsat ettim ortağı general. Aaa. Tank bataryonunun komandörü, gvardiya kapitanı Abbas'ı birinize binanı yetip geldim. Beri gel kapitan, otur. Çayını yakış görürsen mi? Yakış göremem. Hiç. Özüm damlagen ben. Farg'ona choyidan qolishmaydi. Achiq choyni yaxshi ko'raman. Katalogimga bir siqim choy solaman. Sen birodar hajmiga ahamiyat berma. Bir chimdim choy bilan obi hayotni damlasa bo'ladi. Ha, shunday. Jangda ham xuddi shu. Ammo jang qilishni bilasan. Men shuning uchun ham chaqirdim seni. Mana bu yoqqa bir qarachi, kapitan. Qolgan tanklarni düşman mana bu yerga chiqib kelyapti. O'zingizga ma'lum, bu joy juda ham qulay. Shu yerdan yorib o'tib, tankni ishga sol va egallab ol. Yes, o'rtoq general. Herr Oberst, haben Sie etwa noch immer nicht verstanden, dass wir jetzt bei 1944 Janabe Polkovnik, hozir 44-nchi yilning may oyi. 44-nchi yilning. Nicht wir greifen an. Biz emas, ruslar hujum qilyapti. Ular chimolida yopirilib kelmoqda. Bizning butun eshelonlashtirilgan mudofaamiz Polsha chegaralarida ko'kka sovurilyapti. Ammo dushman ham talofat ko'rdi-ku. Axborotingiz uchun arzimagan talofat ko'rdi. Endi bu sanov Asiatin Panzerwagenlar paydo bo'pti. Bugun bo'lmasa ertaga ular bu yerga yopirilib keladi. Siz bo'lsangiz betayin sxemangizga yopishib olyapsiz.
Hiç narsanı öyleginiz kemiydi. Bırak Cenab-ı General, genştab korup çıkmagen. Avazınızını uçurin. Erfüllen Sie das. Nemede büyürgen bosam şunu bacarin. Und verschwinden Sie! Bak kozumdan yok alin. Zu befehl, Herr General. Hop oladı Cenab-ı General. Was ist geschehen? Wo haben wir uns? Nemeler bo'lyapti o'zi? Warum hatoyimiz nimadan iborat? Nima uchun bu palakat haydayapti bizni? Jetzt dieser Asiatenpanzerwagen. Asiatenpanzerwagen degani Was ist das? Nima o'zi? Eine psychologische Attacke. Popsamikin? Oder wirklich sind das neue Yoki yangi tanklarmikin? Ergant etwas beunruhigt. Hafer auch Kurnassism. Nein. Sie irren sich. Siz geschunde tülgen bosa gerek. Sel altı. Agon. Birinci. Sisternan olup çür. Прицел торт. Yupiter, Yupiter men Sherman. Ko'prikni o'ng tomoniga,
25-4 kvadratga o'ting. Motor, chap tomondan o'tamiz. Panzer zum Abhang zurückdrängen. Tanklarni jarga siqib oboringlar. O't açılmasın. Herr General, Staudamm bittet um Befehl. Cenab-ı General, Doğan ruhsat soru yaptı. Ruhsat yok. Hoya! Ot aç. Tovanını portlatın. Mer Sherman, Mer Sherman, qirg'oqqa chiqinglar hamangiz. Hamangiz chap qirg'oqqa chiqinglar. Fire! Arkadi! Batır! Levendik neyimin? Trikle yüşlenler.
in the hole. Abba seni, kuruçu buldun degen. Şunday mı oğlum? Hali men hiç makur genim yok. Layihamni yokladım halas. Lekin adamların uyu aftab nuriga tursun deyman. Derizelerden nur yoğulup tursun deyman. Hayatımız zavq şavqla tutsun deyman. Dilimiz huddu mana şu yoruq kunday ravşan bolsun. Lekin biz çol kampirga sen kuradigan yoruq hollarda yaşaş. Nasip bo'lar mikin, ha? Nasip bo'ladi, otaxon. Birinchi qurgan uyimni albatta sizga beraman. Taqlatvoring, otaxon. Xo'p bo'ladi. Neuer Panzer. Yenge tank. Asiatenpanzerwagen. Ein gewöhnlicher mittlerer Russlarning o'rtami yana oddiy 34 tanki. Hier geht es um etwas. Gap boshqa yerda. Herr General, gestatten Sie sich zu melden. Murojaat etishga ruxsat eting. Herr
Herr General, wir haben Glück gehabt. Janobi General, olmadığınız kim oldu? Asiyalık ana bu yigit kim ekanligini aytayım mı? Agar Ruslarning harbiy gazetasiga ishonadigan bo'lsak, u tanklarni yorib o'tish bo'yicha mutaxassis ekan. Shunaqami? Er hat also teilgenommen am Durchbruch der Verteidigungslinie von Orsha. Demak, u Orsh mudofasini yorib o'tishda ishtirok etgan ekan-da. Er hat es fertig gebracht. Tanklarni botqoqlikdan olib o'tmoqchi bo'lgan shu ekan-da. Achtung! Weitermachen. Ist es Ihnen gelungen, etwas von dem Gefangenen zu erfahren? Asirdan biron narsa bilishga muvaffaq bo'ldingizmi, polkovnik? Er stuv wie ein Bock. O'lgidek qaysar ekan. Aber er wird damit gar nichts erreichen, Herr General. Ich werde alles aus ihm herausholen. Xotirjam bo'ling. Tilini chiqarmasdan qo'ymayman. Wir haben wenig Zeit. Gehen wir, Herr Oberst. Vaqtimiz juda tig'iz. Yuring, polkovnik. Ich hoffe, dass der Herr Hauptmann die Möglichkeit hatte, nachzudenken. O'ylab ko'rgan bo'lsangiz kerak, kapitan. Und zu verstehen. Ma'lumki. Dass er sich jetzt in unserer Hand befindet. Endi bizni qo'limizdasiz. Und sein Leben ganz von uns abhängig. Hayot mamotingizni biz hal qilamiz. Wollen wir versuchen, im Guten miteinander auszukommen? Siz bilan yaxshilikcha gaplashib ko'ramiz. Vergessen wir das Vorgefallene. O'tgan ishga salovat. Und beginnen wir alles. Yangitdan boshlaymiz. Hammasini. Herr Hauptmann. Haben Sie Verwandte? Bekannte? Kapitan, ota-onangiz bormi sizni? Zu welcher Einheit gehört Herr Truppenteil? Sizning qismingiz yangi tuzilgan qaysi sostavga kiradi? Armiya sostaviga. Zu armiya. Zu welcher Armee? Qaysi armiyaga? Qizil armiyaga. Über welche Waffen verfügt Herr Truppenteil? Qismingiz nima bilan qurollangan? Wie viel Panzer? Und welche Typen? Tanklar qancha va qanaqa? Juda ko'p. Son sanoqsiz. Viel, man kann sie kaum zählen. Tanklar ham yaxshi tank. Und gute Panzer. Herr Hauptmann, seien Sie vernünftig. Es xushingizni yig'ib oling. Für Sie existieren nur zwei Wege. Sizni faqat ikkita yo'lingiz bor. Entweder genau auf unsere Fragen zu antworten. Yo so'roqlarimizga aniq javob berish. Oder. Yoki. Sie verstehen selbst, dass wir nicht viele Umstände machen werden. Biz siz bilan adibada aytishib o'tirmaymiz. Menga qarang, bu insofdan emas. Hamma savollaringizga javob berdim-ku. Aber bitte Sie, das ist doch ungerecht. Ich habe alle Ihre Fragen beantwortet. Oberst! Bringen Sie den Gefangenen zum Panzer. Asirni T-34 tanki yoniga olib boring. Beeilen Sie sich, Oberst. Vaqt o'tkazmang, polkovnik.
Nehmen Sie dem Gefangenen die Fesseln ab. Ihr Panzer. Meine Tankingis, Kapitän. Ich liebe diese Jahreszeit besonders. Men bahor faslini yaxshi ko'raman. Folgen Sie mir, Herr Hauptmann. Yuring, Kapitän. Sehen Sie, Herr Hauptmann, welche Schönheit. Kapitän, karang etraf na kadar güzel. Sehen Sie sich den Wald an. Mana ormonga karang. Die jungen knospenden Blätter. Yapraklari sabz otmoqda. Rost aytasiz, janob general. Ya, Herr General. Haqiqatan ham güzel manzara. Das ist sehr schön. Har faslning o'z xislati bor. Yedi yaxshi hat ihre Reize. Lekin men ko'proq bahorni sevaman. Sababi bahor faslida yangilik, musaffolik tug'iladi. Bunyod bo'ladi. Das glaube ich nicht. Men ishonmayman. Sie ähneln mehr einem Menschen, dem das Leben. Siz ko'proq hayotni qadr qimmat qilmaydigan odamga o'xshab ketyapsiz. Yanglishyapsiz, janob general. Dann verstehe ich Ihre Handlungsweise nicht. Und die bo'lsa xulq-atvoringizga tushunmay qoldim-ku. Aftidan tushunmasangiz ham kerak. Herr General. Janob General, biz hozir urushdamiz. Herr Hauptmann. Kapitän. Folgen Sie mir. Yuring orqamdan. Haben Sie sich alles genau angesehen, Herr Hauptmann? Yaxshi lab ko'rib chiqdingizmi, kapitan? Yana bir ko'rsam bo'ladimi? Gestatten Sie mir noch einen Blick. Aber bitte. Was meinen Sie? Siz nima deb o'ylaysiz? Kann man solch eine Shunday mudofani yorib o'tish mumkinmi? Bu hech gap emas. Agar bundan ko'ra mustahkam bo'lsa ham bizga baribir. Sie sind ein Fantast. Siz xom xayol odam ekansiz. Bu yerdan yorib o'tish uchun ozmuncha tak kerakmi? Buning uchun beqiyos kuch-qudrat kerak. İstesengiz uzun kursa da ben. Müdafağınızın tankında yorup o da ben. Also? Cüdesos. Gottes Hilfe. Hıda yorup olsun. Ausgangslinie? Start. Dieser Panzer. Ana o Pantera'dan.
Wozu das alles, Herr General? Bu tamoshaning nima hojati bor, janob general? Ein manöver vor der Jang oldidan o'tkaziladigan manyor deb tushunsangiz ham bo'ladi. Übergeben Sie meinen Befehl. Artilleriyaga buyuring. Tank bilan shug'ullansin. Zum Befehl. Im Abschnitt 22. 22. Chegaradagi to'plar jangga hozirlansin. Panzerfäuste voraus. Panzerfäuste voraus. O't och. Juda sos hayvon. Yaxshi. Feuer! Feuer! Mana buni tankchi desa bo'ladi. Qarang general, o'zim ham shunday deb o'ylovdim. Uni histeriy. Vahima qilmang. Triklay ushlanglar. Mening huzurimga olib keling. Und unbedingt lebendig. Albatta tirik holda olib keling. Kapitan. Kapitan, javob bering, sog'misiz? Oching lukni. Na und? Sagen Sie ihm, der Herr General befiehlt ihn zu sich. Sizni General chaqiryapti, Kapitan. Was? Hat er Angst? Der Furchtlose. Nima, qo'rqyapsizmi, Azamat? Salomatmisiz, janob polkovnik? Packt ihn! Abführen!
Sprengen Sie die Panzer. Tankını portatinler. Ich hoffe, es ist Endi sizge tushunarli bo'ldimi? Ha, janob general. Ayniqsa qanotlarga, ularning manevr qilish qobiliyatlariga alohida e'tibor bering. Ularning vazifasi Sen benim bir yerden kaçınma yerden birisin gerek. Nima? Huzurumga hiç kimi koymayın. Janobi general, asir qochishimga yordam berasan deb talab qildi. Das ist verständlich. Shunday bo'lish turgan gap edi. Ich danke Ihnen, Frau Lehrer. Minnatdorman sizdan, Fräulein Vera. Konyak. Wie alt sind Sie, Herr Hauptmann? Neçe yaştasınız? Fräulein Vera. Fräulein Vera, tercüme kılın. Wie bitte? Nemad dediniz? Ich möchte wissen, wie alt der Hauptmann ist. Neçe yaştasınız? 27'de. 27. Sie sind noch sehr jung. Hali juda yosh ekansiz. Sagen Sie, warum haben Sie so sinnlos Ihr Leben riskiert? Muncha joningizga jabr qilmasangiz. Generalga tarjima qiling, Vera xonim. Qul bo'lishdan ko'ra men o'limni afzal ko'raman. Azatte. Liebe Tod als Sklave. Aber waren Sie etwa dort, in Ihrer Heimat, nicht Sklave? Mittelasien ist doch eine Kolonie der Russen. Yurtingizda qul emasmidingiz? Axir O'rta Osiyo ham Ruslarning mustamlakasi-ku. Urushayotgan mamlakatingizni bilmas ekansiz, janob general. Qarang-a. Qaysi bir qul o'zining qulchiligini bizga o'xshab e'tiqod va matonat bilan himoya qiladi? Hamma yerda. Frontda ham shu. Front, ortidayam. Doğru. Bazı odamlar bundan istisno. Jedoch es gibt unbedeutende Ausnahmen. Sie kämpfen schon lange.
Önceden beri can kılasız mı? İsmini tanıganımdan beri. Rolam Griffith kaynağı. Yaşaşka ve azat buluşka, fakat kuraşkallar erurlar layık. Göte şunu degen teşkilli. Ben ich recht habe und ewig kamp von Ruhe träumen wir. Ich meine... Meni etkenim. Hazırgı cengde demakşı mısınız? Kamp mit ihnen. Anca buldum. Sizler onu başlangan ingizden biyon. Lange, seitdem sie ihn begonnen haben. Eintritt verboten. Der General ist beschäftigt. Mümkün emas. Janabı General Bandler. Wieder ein Absticher in die Psyche. Kişi ruhiga zimdan ta'sir o'tkazish. Yüksek mantık axtar yaptılar. Ich will nicht verschweigen, Hauptmann. Ja, Schirmer, mein Kapitän. Sie haben mich durch Ihre Tapferkeit in Erstaunen versetzt. Durch Ihre Fähigkeit, in schwierigen Situationen schnell Entscheidungen zu treffen. Nicht umsonst nennt Ihre Zeitung Sie einen Meister des Panzerkampfes. Sie sind Berufsoffizier. Harbi mutahassis misiniz? Yok. Nein. Adi bir adam man. Ich bin Zivilist bis in Mark und Bein. Aber Sie kämpfen? Wie einfach man. Ama mutahassislerden kolşmas ikensiz. Bei mir wären Sie schon ein Oberst. Men de bolganingizda allaqachon polkovnik bo'lardingiz. Was verteidigen Sie so ungestüm, ohne den Tod zu fürchten? Joningizni ayamay jang qilishingizni boisi nima? Was bewegt Sie dazu? Sizni bunga nima majbur qilyapti? Nafrat. Es ist Mittagszeit. Oh Gott, warte, Bulde. Abführen. Asirin olup chiqing. Damit wir nicht gelassen sind. Gehen wir euch auch. Nun, was haben Sie auf dem Herzen, Hassel? Siz gene ma buldu, Hassel. Herr General, Ihr psychologisches Janobi General, sizning kishi ruhiga ta'sir o'tkazuvchi sinovlaringiz shubhasiz qiziqarli, lekin... Konyak için, polkovnik. Bu bilan nima demoqchi bo'lyapsiz? Mening nazarimda ruhiy jang olib borishga hozir bizning fursatimiz yo'q. Ayni vaqtdagi urush, yalpi urush. Siz o'ta ketgan tentak ekansiz, Hasil. Agar urush boshida biz biroz fikr yuritganimizda, hozir Pomeraniyada emas, Ural ortida bo'lar edik. Ketishga ruxsat eting, janob general. Yo'qoling. Rauskommen. Na, na. Çekişten var mı? Weiter, los.
Hat man Ihnen Essen gebracht, Herr Hauptmann? Setzen Sie sich bitte. Jetzt können wir etwas trinken und uns beim Nachtisch unterhalten. Herr Hauptmann, Kapitän. Sagen Sie bitte, welche Kampfaufgabe hat man Ihnen gestellt? Sizge qanday jangovar topshiriq berilgandi? Balandlikni egallash. Höhe einzunehmen. Wenn Ihnen das gelungen wäre, agar topshiriqni bajargan bo'lganingizda, die Operation weiter entfallen. Operatsiya qay tarzda davom etgan bo'lardi? Bilmayman. Ich weiß nicht. Verstehen Sie sich nicht. O'zingizni go'llikka solmang. Sie kennen den Plan der gesamten Operation, obwohl sie nicht ganz erfüllt wurde, ausgezeichnet. Bir qismi barbod bo'lganda ham keng operatsiya planini yaxshi bilishingiz kerak. Es ist Ihnen doch nicht gelungen, die Höhe. Balandlikni ham egalla olmadingiz-ku. Ja, und Sie sind bei uns nicht zu Gast. Bu yerda ham mehmon emassiz. Wir müssen den Plan und das Ausmaß der ganzen Operation kennen. Biz butun operatsiyaning plan va maqsadini bilishimiz kerak. Zu welchem Zeitpunkt Kaçan. Und mit welchen Kräften die Operation verwirklicht werden soll. Bu amalga oshirilmoqchi. Für richtige, ehrliche Aussagen ro'y-rost aytib bersangiz, biete ich Ihnen va'da beramankim, die Freiheit. Ozod bo'lasiz. Ich werde alles so einrichten, dass Ihr Kommando es gar nicht ahnen wird, wo Men shunday qilamanki, sizni qo'mondonligingiz qayerda bo'lganingizni ham bilmaydi. Men bir o'ylab ko'rsam, janob general. Geben Sie mir die Möglichkeit, darüber nachzudenken, Herr General. Herr General, der Befehlskommandant. Janob general, qo'mondonlik sizni ratsiyaga chaqiryapti. Ich lasse Sie allein. Sizlarni yolg'iz qoldirib ketyapman. Nima uchun ularga aytib bermayapsiz? Axir ular sizni qiynab otib tashlashadi-ku. Otib tashlashadi albatta. O'lib ketasiz. Qanday dahshat. O'lib ketasiz, ammo hayot davom etaveradi. Quyosh ham, quvonch ham qanday bo'lsa shundayligicha qolaveradi. Lekin siz olamda bo'lmaysiz. Nahotki shundan cho'chimasangiz. Siz juda ham dov yurak odamsiz. Har kim ham sizday bo'lavermaydi. Hozir janob general kiradi-yu, keyin odatdagi buyrug'ini beradi. Fruylin Vera, ovqat keltiring. Yo'q. 30 minut bor hali. Laut Angaben der Fliegeraufklärung konzentrieren sich die feindlichen Panzer. Aviarazvedka ma'lumotiga ko'ra dushman tanklari to'g'onning chaproq rayonida to'planmoqda. Aftidan erta tongda hujum boshlansa kerak. Chegaradagi ishlar nihoyasiga yetadi. Biz dushmanni aldab tuzoqqa tushirishimiz kerak. Operatsiya planini ishlab chiqib menga axborot bering. Janob general, dushmanning kuchi qanday ekan? Es ist der Aufklärung nicht gelungen, das festzustellen. Razvedka buni aniqlay olmagan. Übrigens ebenso wie Ihnen, Herr Oberst. Shu jumladan siz ham, polkovnik.
Fräulein Vera. Fräulein Vera. Die Asiaten versuchten wieder Osiyaliler yana balandlikni egallamoqchi bo'lishdi. Ularning 20 ta tanki bizning tuzog'imizga ilindi. Sagen 20 Panzer. Nemischani bilasizmi? Ha, eshitaman. Ha, janob oliy boshqomondan. Eshelon yaqinlashdi deysizmi? Demak, qarshi hujumga o'tish zo'r bo'lar ekanda. Bu juda ham yaxshi xushxabar. Minnatdorman sizdan. Yanglishmasam, 20 ta tank dedingizmi? Ha. 20 ta tank. Tong otishi bilan ularni yakson qilamiz. Va qarshi hujumga o'tamiz. Xo'sh, janobi kapitan. Mening muruvvatimni qadrlay olmaganingizdan afsus chekmay ilojim yo'q. Endi siz ham, ma'lumotlaringiz ham o'z qimmatini yo'qotdi. Falkovning xastasini chaqiring huzurimga. Asirni tinchitish mumkin. Lekin o'g'ri sifatida emas. Otib tashlang uni. Jasur soldat sifatida u shunday o'limga munosib. Buyruqni bajaring. Janob general, o'ylab ko'rdim. Hammasini aytib beraman. Men uchun endi buni qizig'i yo'q. Iltimos qilaman, janob general. Bir minut xolos. Yuring bu yoqqa. Janob general, muhim axborotim bor. Hammayli. Bizni xoli qoldiring. Menga ruxsat eting. Ovqat tayyorlayman sizga. Boring. Xo'sh, nima demoqchi edingiz? Qo'shilmalarimiz kuchi juda ojiz. Tank juda ham kam qolgan. Bu ma'lum bizga. Gruppirovkangizni chalg'itib jalb etishim kerak edi o'zimga. So'ng kuchsizlanib qolgan qanotlaringizga zarba berishimiz lozim edi. Aziyatim panservagerlarning ruhiy hujumi shundan iboratmidi? Ko'rib turibsizki, ruhiy hujum o'zini oqlay olmaydi. Orqamdan yuring. Kartaga yaqinroq keling. Kuchlaringiz qayerga joylashgan? Zaifro joyi qayerda? Bu yerda. Bu yerda va mana bu yerda. Lekin men operatsiyangiz planiga tushuna olmayapman. Asosiy zarbangizga ham. Menimcha bu noto'g'ri bo'lsa kerak. Xo'sh. Agar bu yer bu yer va o'ng tomon kuchsiz rayon bo'lsa, asosiy zarbani biz bu yerdan beramiz. Yo'q. Taktik jihatdan noto'g'ri bu. Qanotlardan ochilgan o't. Ovozingni chiqarma. Ajab, bironta telefon javob qilmayapti.
Ehtimol general psikolojik fenomen bilan ovora bo'lib, olamdan ajralib qolgandir. Ich bin in meinem Zimmer. Men o'z xonamda bo'laman. Schnell! Er ist geflüchtet! Kotschpte! Alarm! Trivoga! Kirdingiz meni bu yerga. Axir nega bunday qilyapsiz? O'zimizdikilardan men battar qo'rqaman. Nima qilmoqchisiz? Qayerga olib ketyapsiz meni? Ardanam. O'zimizdikilardanam buncha qo'rqmasam, o'ylashga ham qo'rqaman. O'shanda 41-yilda son-sanoqsiz edi nemislar. Son-sanoqsiz edi. Chekinaverdingiz. Chekinaverdingiz hammangiz. Men endi tamom bo'ldik deb o'ylagandim. Keyin bo'lsa, Yo Rabbi, endi nima qilaman? Endi men nima qilaman?
çık taşkarıya. Yok. Çık diyem ben. Yok. Çık diyem ben sen gel. Sen hammasını uzun müziklerine yapıp versin gerek.